Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yangi обзор imizni boshlaymiz. Xo'p, videoni ko'rishdan oldin like, подписка yozib qo'yishingizni so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Boshladik обзор imizni. Xo'p, elektriklar bo'lib, tablo relelarimiz kelgan. Tablo sekin o'chib yonadigan. Xo'p, мигалка relelarimiz любой ledlarga ishlayveradi. Effekti zo'r, дистанцион. Yana bu elektriklarimiz uchun juda manfaatli video. Xo'p, ko'zi katta bo'rtgan donali lampochkalarimizdan kelgan. Паять qilishga qulay, sifati yaxshi, oqi bor, qizili bor. Xo'p, torpedani чок larga Malibu свет larimiz. Malibuga o'xshab подфарник da yonib turadi. Xo'p, deulatalarimizni резиновый kelgan, uni ham har xil ranglari bor. Xo'p, diska свет larimiz kelgan, pultli. Xo'p, hamma mashina universal bo'ladi. Komplektida pulti miyasi bo'ladi, yonishlari har xil yonadi. Pultida регулировка qilsa bo'ladi. Cobalt rol pult. O'zini заводской rollarga установка qilib beradigan ustalar sotuvda bor. Xo'p. Android monitorimizni o'sha knopkaligidan kelgan, качество lari ham, sifati ham zo'r. Xo'p, perforatorimiz тройной uchtali ham USB tushadi. Universal, hamma mashinaga ketaveradi. Xo'p, biletlarimiz 3 dyumligi, uni ham o'sha отдельно обзор ni qilamiz, ko'rib tursangiz. Xo'p, sirenalarimiz 600 talik, 1200 talik o'sha американский si bo'ladi. Kanallari ham nikel kanali bo'ladi. Ovoz ham o'ta чётко chiqazadigan, sifati yaxshi, ishga o'qiydi. Xo'p, katta mashinalar, Samsung ekskavatorlar uchun мигалка larimiz kelgan. Bularni ham har xil turlari bor. Mana bu yoqda boshqachalari ham bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Скорый larga, hamma texnikalarga ham bor. Xo'p, bundan bari sezoni мигалка larimiz kelgan, pultli. Xo'p, mana yonishi, sifati ham чётко yonadi. Bu faqat ko'k yonadi. Оперативный 6 talik bo'ladi. Облицовка ga tirab qo'ysang, o'ta чётко turadi. Xo'p, pokalarimiz Damas torpedani ustiga Android ramka. Xo'p, Matiz туманка nikellarimiz. Xo'p, осветитель har xil assortimentlari bor. И pechka tiqadigan сухой tumanlarimiz ham kelgan. Xo'p, ручной plata Malibu borligi. Xo'p, ручной motorchi, sifati yaxshisidan. Xo'p, Android monitorlar uchun rol pultlarimiz kelgan, universal bo'ladi. Android hammasiga tushaveradi. Ishlatishga o'ta qulay. Xo'p, зазор свет larimiz bular universal bo'ladi. Кольцо qilib yoqsa ham bo'ladi. Har xil ranglari bor, подсветка. Sifati ham yaxshi kelaverasizlar, metrga qilib beriladi. Xo'p, mana bugun yana bitta yangiligimiz keldi. Mana ko'rishingiz mumkin, mana shu videoda har xillar turibdi. Mana shulardan bor. To'rt xil подсветка. Bu graduslarni ko'rsatadi. Xo'p, Type C, USB, volt bilan sizlar ko'rsatadi. Universal bo'ladi, hamma mashinaga ketaveradi. Perforatorimiz yangi chestdan sotuvda bor. Keysani jo'rlab yoqib, ishlatib, tekshirib ko'rsatib beramiz. Bu videoga like, подписка turinglar. Xo'p, 24 voltni 12 qilib beradigan блок питания relelarimiz, orqasi kullerlar bo'ladi. Magnitofon, kolonka, pult, mult 24 voltli mashinalarga, katta mashinalarga qo'yish uchun mashinadan ishlatasizlar. Sifati yaxshi. Mashina 24 voltli katta mashina haydaydiganlarga jo'natib qo'yaverasizlar. Xo'p, подфарник lampochkalarimizni o'sha eng trenddagilar kelgan, diodli, ko'zi ham 8 talik bo'ladi, yoritishlari ham o'ta zo'r, 10 talik ekan. Bemalol xarid qilsangiz, effekti ham o'ta zo'r. Lekin подфарник xira bo'lib yongandan ko'ra mana ular яркий yonadi. Xo'p, shom relelarimiz. Xo'p, yangichasidan keldi. Xo'p, plyus bunda центр замок ga ham ularning kabellari bo'ladi. Ichini o'chib olganda trakka 12 larga o'xshab turib, fara o'zi 10 minut yonib o'chadi. Xo'sh, degandan bo'lsak, mana bu yangicha LED. LED sevadigan uchun. Xo'p, bunimiz ham oq, ham sariq yonadi, мигалка ham bo'ladi. 3 xil variantda bor. Yoritishlar ham o'ta zo'r. Ham oqqa, ham sariq yoqqa yursan bo'ladi. Universal, hamma mashinaga ketaveradi. Oyoqlari komplektida. И yana bu Gentra haydovchilar uchun парадный plata ustidagi наклейка lar ko'p uchib ketib, quyoshda ko'chib ketib, o'shani plastmassaligidan keyin ustiga yopishtirib qo'ysang, o'ta chiroyli вид ni buzmay turadi. Xo'p, тройной imizni ikkitalik varianti. Xo'p, ichida kabellar bo'ladi. Buni universal tiqib qo'yiladi, hamma mashinaga ketadi. Xo'p, задний oynalarimizni. Bolachasidan kelgan задний oynani ustiga hechamgina boshi urib oladigan, xalaqit bermaydigan hechamgina oyna. Задний ustiga kiygizib qo'yiladi. Xo'p, bularimiz ko'klari ham kelgan, oqlari ham bor. Do'kon bemalol. И mana Cobalt Malibu Black Piano обрисовка miz. Sotuvda bor, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Yangiligidan mana Cherry Cobalt обрисовка miz. Narxi ham chiqadi 180 ming so'm. Sifati ham yaxshi. Mashinada ham o'ta chiroyli turadi. Lasetti AMG обрисовка nikelligi, Black Piano qorasi ham bor. Spark orqa qaldirg'och, spoiler. Bu ham boshqa mashinalarga ham qo'ysa bo'ladi, asosiy bu Spark. Xo'p, Spark RS обрисовка mizdan sotuvda keldi. Black Piano качество lari ham o'ta cho'tka. Shu RSlari ham bor. Nikeli bo'ladi, qizil. Qarani. Xo'p, bularimiz ham o'sha качество, sifati zo'r, narxlari ham o'sha chiroyli narxda chiqqan. Xo'p, mana bu обрисовка larga nomer qo'yganlarimiz, ular narx emas. Bemalol kelib, behijolat narxlarni kelishib ketsa bo'laveradi. Xo'p, Spark Android ramkamiz deflektorli. Xo'p, Black Pianosidan kelgan, xo'p, diamondligi bor. Xo'p, Spark yo'q, ustiga yopishtirgan. Xo'p. Mets orqa stopi qorasidan keldi. Gentra Luxetkamiz Spark Shoho Veson firmasiniki, o'sha yaxshisi qo'ytiradigan, sifati ham yaxshi. Uni bag'dagisi yopishadiganida, bu qo'ytiriladigan. Bu Mets cho'kili uchun orqa kepka. Xo'p, Gentra Optra stoplarimiz bor sotuvda. O'sha mumkin bemalol. Xo'p, H4 lampochkalarimiz. Evo 7 dilerimiz ham har xildan kelib qo'yilgan, bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, Damas Tom barlarimiz ham assortiment ranglar har xilda olib keling. Spark песочный stoplar, Cobalt, Gentra, Nexia 3, Tracker, Malibu barlarimiz Nickel brendga tushishlari ham birga bircha tushadi. Xo'p, Damas zinalarimiz kelgan yangiligi. Damas Tracker, xo'p, Damas Cherry Posan ham kelgan. Kimga shunaqa aksvarlar kerak bo'lsa, bemalol Namangan shahri Olajahon bozori 59-do'kondan xarid qilishingiz mumkin. Behijolat kelaverasizlar. Xo'p, videomiz kengroq tarqash uchun like, подписка o'z qo'yini do'stlaringizga jo'natib qo'ying, manfaatli bo'ladi, kerakligini tanlab olishaveradi. Xo'p, Damas zinamizni yana byudjetnisi temirligi, oyoqlari ham o'zida komplekt. Damas Malibu barlarimizdan seri qora.